Qator bir bosdi xato, yolg'on so'zlamadim rosti. Bu qator, bu bola o'xshadi bir aqli ko'pga, bir tomonda ey fikrlash cho'kkan. O'zingga bir qarab pil, mana talqin odamlar bor qara, fikrlash har xil. Kimni kimligini o'zing bir hal qil, bachkani ijodingni to'xtatgin, bas qil. Bosib qaltiroq chiqmadi bu ovoz, ko'rdi hamma buni, fikrlash sayoz. Hamma narsada ham gap qilmaydi hali, eshitdi gaplaring chatdagi mahal. Sallab gapirding, yoshim teng emas, batilla gapirish ishonsang bas. Xohlasang yoningga sherigini qo'shib ol, ukam deb gapirgan akangga ham bas. Barcha bu gaplarimni aytaman sanga, bachkani replarni tenglama manga. Сука, sandagi уровень sal kam, turishing bor yo'g'i bala bo'l karkar. Bor o'yna nariroq, odam degan bo'lish kerak sal kamtarroq. Ahamiyat berdim raqibim deb, lekin ijoding sani juda g'aflatroq. Darajang past sani, ijoding past, zaboning barvaldirab tursa-da bas sani. Batldan tashqari ijoding yo'q, bil, bu trek sani hayping uchun qarz. Bo'lsa davom, kam bo'lsa havosan, долбоёб ligingga izla davo. Dahuya gapirma, izla saboq, qara yosh bolasan, hali rivojdan bor. Taningni arzon nusxasisan, uni ijodi borsan, hech kimsan. Qo'llamasan sani hech kimsa, ichingdagi kibringdan kechgin sal. Bilmanu sani birdan o'ylasam, nega shu zahoti rahmimga keltirasan? Sandaqa ojizni sindirish xijolat, trekini lattirik yirtilasan. Muxtori bugun tepkilasan, sani qaysi sherigingga yuzlanasan? Imkoning boricha kuchlanasan, bari nol daraja bilan o'lchanasan. Man haqimda info kovlagansan, e'tibor bo'lsa-da sani maqsading, man bilan olishaman deb o'ylagansan, lekin o'zingga go'r qaziding. Boshladim trekimni, bala bo'l qanisan? Joni bilan разговор da nima bo'ldi, yana sanmi, yana san? Gariliysan telefon orqasidan, yedingmi, сука, endi ozgina uyalasanmi? Onadan ketib so'kish shunchaki osonmi sanga? Cheksingga qoyil qolmadim erkin nomi, hayf sanga, hayf sanga, даже harbiy atalgan qatorim. Bala bo'l, darajani darajamga moslab olgin. Sanga uvol нахуй gaplar erkinlik safidan chiqqan. Man emas birinchi battle mavzuni o'rtaga tiqqan. O'zing xohlading-ku battle bo'lishini o'rtada. Ja o'zingni katta olib gapirganing yurpada. Inson doim asosiysi ongi bilan farq qiladi. Audio battlni faqat xalqi eshitib hal qiladi. Dahuy odamni ichida hakam so'rading dappa. Долбоёб ligingni hammaga isbotlading chatda. Hurmat yuzasidan uka deb muomalada turdim. Saqladim hurmatimni, зато to'kmadim bu burdim. O'zingcha so'kinib chatni boshingga ko'tarding. Har xil tushunarsiz gap bilan o'zingni itarding. Xatti harakating sani qo'yganding ifodalab. Limit so'rab o'zingcha chatda qo'yganding talab. Hamma eshitgan buni, eshitib ustingdan kuldi. Ozod aka ichida kulgini zo'rg'a ushlab turdi. Samarqanddagi uchrashuv nima bo'ldi? Ayt, сука, har xil bahonalar bilan mazgimiz sikmas, сука. Bir kun bor, bir kun yo'q, shumi hayot yo'qma yo'q. Agar lupimdan chiqsang sikib yuboraman, долбоёб. Top endi o'zligini, endi sanga yangi yo'l. Tabriklayman, endi siz tajribali долбоёб. Manga qarshi chiqasanmi, ahvolingni bir qara. Mayurga yo'lni bosib ko'r va yuqoriga qara. Shoshilma, kimligingni hayot ko'rsatadi. Sani aqling yetsa mani yengilgani harakat qil qani. Sandagi mingta gaping man uchun bu bitta so'z. Yosh bolasan rostdan ham, aqlingga bo'ysun biroz. Sal bo'lsa-da achin endi hayotingni davomiga. Mayli sani ayab qo'ydim, chidolmaysan maromiga. Saviyasiz bozorlaring bilan bo'lasan позор. Har doim тупой liging o'zingga beradi azob. Unutma, bir yilda yashaydigan kunlar ko'p. O'ylab siqilishing uchun hali beri tunlar ko'p. Nimaga bunday bo'ldi deb qo'yma o'zingga talab. Asosiysi e'tiboringni maqsadingga qarat. San tomon tillar ostida chiqsa-da quruq so'zlar. Shukur uzoq va yaqinni ko'rib turibdi ko'zlar. Hali omad kelgani yo'q, chunki hozir vaqt emas. Boringni tikish uchun hali koeffitsient past. Vay bila boshlanadi yana miyinda majlis. Hatto o'qigan qatorlaring anchagina jonsiz. Bugun seni ham qo'shaman haterlarni safiga. O'ylab qadamingni bos battlni maydoniga. Chesinga tegmadimu ozgina ayadim. Og'zingga tirasan, baqirasan yana deb. Sani iching dard bo'lsa, maniki azart. Battlda yedingmi bola, endi hammaga tarqat. Nima deb o'ylaysan, endi yana battle qilasanmi yokida o'zingni ustingda ozgina ishlaysanmi? Aqli yetmaydi, сука, sani o'zingni bilasan. Bilib turib shu xatoni yana qayta qilasan. Da, mayli indamadim, yo'lingni topol. Erkak boyga ozgina g'iybatchi og'zingni yopol. Bu trekdan o'zingga yarasha понять ga olib qol. Keyingi safar, сука, battlda tengini topol. Round.